Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, juda ham ko'p obunachilarimiz bilishadi uje. Sankt-Peterburg shahrida o'zimni aviakassani ochdim. Aviakassani nomi Rahmonov Avialines deb nomlanadi. Mana hozir reklamasini ko'ryapsizlar, mana shu ushbu reklama juda ko'pchilik tushunmagandir. Bu aynan o'zimni aviakassani reklamasi. Xo'sh, savollarga javob. Nima uchun Rahmonov Rustamda biletlar arzon degan savolga javob beraman. Hozirgi kunda aksiya ketyapti, do'stlar. Aksiyada mana masalan Moskva-Toshkent 28 noyabr kuni 6800 dan biletlar aksiya bo'lyapti. Dekabrda adashmasam 15 dollargacha. Bemalol telefon qilib, hozirgi kunda shoshilib xarid qilishingiz mumkin. Juda ham ko'p aviakassalar bu haqida gapirmayapti. Shu biletlarni 10 mingdan sotishyapti. Do'stlar, shoshiling, bu videoni kengroq tarqating. Biletlar arzon, aksiya bo'lgan. Bu Aeroflot O'zbekiston havo yo'llari esa adashmasam, mana 10 minggacha. 10 ming rubl, 10 mingdan 12 ming rublgacha. Xo'p, yana shuni aytib o'tamanki, juda ko'pchilik savol beryapti. O'zbekistondan ham uchib kelish uchun odamlar bilet olsak bo'ladimi shu yerdan deb. Albatta bo'ladi. Chunki O'zbekistondan uchib kelish uchun o'sha insonni pasportini rasmga olib, seriya raqamlari va pasportdagi danalari yaxshi chotki ko'rinsa, rasmga olib yuborasizlar menga Telegramga. Telegramni 8953-377-5544 raqamdagi nomerda Telegram bor. Bemalol Telegramga yuborsanglar, o'sha Telegramdagi danani biz kirgizamiz, O'zbekistonda bo'lgan inson danasini kirgizamiz va sizlar shu nima deydi, Sberbank kartochkaga pul tashlab bersanglar, biz sizlarga shu elektron bilet tashlab beramiz, o'sha elektron bilet bilan bemalol uchib kelishadi. Moskvadan qanday qilib olsak bo'ladi? Siz Sankt-Peterburgdaku, Moskvadan biletlarni qanday qilib olsak? Xuddi shunday do'stlar, sizlar pasport danalarini tashlaysizlar, o'sha danalardan esa biz to'ldirib, sizlarga bilet bron qilib, zakaz qilib beramiz. Elektron biletlarni tashlab beramizlar, siz Sberbank kartaga pul o'tkazib bersanglar bo'ladi. Xo'p, yana shuni aytib o'tamanki, do'stlar, qo'ldan kelguncha kengaytiramiz aviakassalarni, xudo xolasa Sankt-Peterburgda bir 4-5 ta ochamiz, keyin Moskvaga. Agar Moskvadan takliflar bo'ladigan bo'lsa, eshitaman. Mana shu raqamlarga telefon qilib bemalol bog'lanishlar mumkin. Xo'sh, aytmoqchi bo'lgan gaplarim shulardan iborat edi. Tezroq shoshiling, biletlar oz qolyapti, aksiya bo'lganligi uchun juda ko'p insonlar xarid qilishyapti. Lekin juda ko'p insonlarga esa aytilmayapti bu, boshqa aviakassalar aytmayapti-ku. Shuni yetkizay, ommaga aytay degan niyatda video yozayotgandim. Hammalarga rahmat. Sizlar bilan Rahmonov Rustam edi. Kelgusi videorolikda ko'rishguncha xayr aziz vatandoshlar.